Nimani taysin ham hali biz SNG ga chiqamiz, xotirjam bo'l. Salom aka, bu nima bilan boqish chempionni? Ha, san nima bilan boqishsan? Man kebab bilan pinchoza bilan boqitdim. Bunga o'zi yemagan narsalar berasan, pista berasan, go'sht berasan, mevalarni berasan. Sen bolari yemagan narsani dakanimga beraman, tushundingmi? Man ham qanaqa chempion qilsam bo'ladi? Buni har doim тренировка qildirish kerak. Yur, тренировка ni o'rgataman. Ya bo'pti, ketdi. Mundoq qilasan, mundoq qilasan, dakani yaxshilab erkin holatga qo'yasan. Yana buni тренировка qildi, ana ko'chani boshidagi Nuriddin Dakampirish bor-ku. Uni hammasi jo'jalari ham omma chempion bo'ladi. Solishtirib qo'yma, рисковать qilib, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Mana shu yerdaman. Salom aka, mana тренировка larni ham qildim zatkanda. Endi bu pista bodom meyzani bersam, xudo xohlasa chempion bo'ladidir, ha? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Yana siz ham to'ylarga borib hamma mayizdan cho'ntakka o'g'irlab kelavermang, ha? Ha, yo'q, ha. Yaxshi. Endi bugundan xo'roz ovozlarning safiga qo'shildingiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yutganingizda bizni esdan chiqarmang, ha? Bo'ldi, bo'ldi, братан. Bo'ldi, bo'ldi. Bu ham xo'rozvozga aylandi. Ha. Ha, keldingmi? Og'iz ochar paytam bo'ldi. Sinfdoshlar kutib qoldi. Bu nima? Daka, Nima qilib sinfdoshlar seni buni bilan kirgizmadi? Bu menga qara. Seni do'stlaringga tupurib qo'ygan joyim bor. Dakanim kirmasa-ka, men ham kirmayman. Tushundingmi? Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Kechdim sandagi sinfdoshlardan. O'shanga sanga hech kim qizini bermadi-da. Yo mani tanlang, yo shu xo'rozingizni. Xo'rozvozlar hech qachon seni tanlamaydi. Xo'rozvozlar faqat dakanidan foyda qiladi. Sandan foyda yo'q. Короче, yoqmadingiz. Xo'rozvoz. Ayting, ayting, muhabbat.